sizga ko'rsatsam bo'ladi, 3-4 kun oldin darajada chuqi yo'q bolani olib kelishdi. Chuqi qilib berdik. Yasatib berdik chuqini. Ichidan olib, to'g'rilab chuqi yasab berdik. O'zi ereksiya ham qildirib berdi. Bemalol o'ylansa ham. Yo'g'iga duoman. Bor odamnikini, o'g'lim uni ishlatib yuborish muammo emas. Faqat chumchu so'ysa, qassob so'ysin deydi. Tegini topib, to'g'rilab berish kerak bu narsani. Miyadagi tugunchani ham yo'q qilish kerak bo'lgan ishonchsizlikni. Hammasi zo'r bo'ladi. Bekor gap. Birinchi bo'lib bilib qo'ying, ishoning. Men ishonchingizni qaytarmoqchiman, doktorlarga bo'lgan ishonchingiz ham va o'zingizni tuzalib ketishingizga ham bo'lgan ishonchingizni qaytarmoqchiman. Menga murojaat qilayotgan har 3-chi bemorda bir vaqtda eyakulyatsiya holati uchraydi. Soft brand asosida ishlab chiqarilayotgan prolongatorlarni, spreylarni sizlarga maslahat beraman. Bu sizda bir necha barobar jinsiy aloqa vaqtini uzaytirib beradi. Men maslahat beraman. Soft brand asosida ishlab chiqarilgan prolongatorlarni qo'shib, lubrikantlarni qabul qilishi, ularni ishlatishi bu aloqani ravshanlashtirishda, sifatini oshirishda va sezuvchanlikni yanada yaxshilashda yaxshi yordam bo'ladi. Spreyni ishlatgandan keyin yuvib tashlash yodingizdan chiqmasin. Soft brand asosida ishlab chiqarilgan prolongatorlarni mamlakatimizdagi aptekalardan yoki yozilgan telefonlar orqali xarid qilishingiz mumkin. Qani o'tirib oling o'g'lim. Bunda klassik ekan, klassik uchun bitta turishida muammo bo'layotgan ekan. I turib olish ham qiyin bo'ldi, keyin aloqa paytini bo'shashman qoldi. Bir necha marta popitkalar bo'lgan aloqaga ana o'sha paytda fiasko bilan tugagan. Shuni hisobiga o'zi bu iznachanda 14-15 yoshidan masturbatsiya bilan shug'ullanib kelgan bo'ladi. Ya'ni borishdan oldin miyada o'zi xavotirli bo'lgan erkak kishi mazza qilaman deb emas, ayol kishi bilan men o'zimni bir tekshiray bilan klassika deyotganlari nimaga aytayotganlarini aytib beraman. O'zimni bir tekshirib ko'ringchi deb xavotirliman ham qiz bolaga borishini aytiladi. O'sha qiz bolaga borganda ichida uni xavotirligi bo'lgani uchun bo'ladimi, bo'lmaydimi degani uchun albatta miyadagi turgan o'sha fikr, bu bizga getrogen fikr deymiz, ya'ni boshqa yoqdan begona fikr sizni xohishingizga va ayolga bo'lgan moyilligingizga juda salbiy ta'sir qiladi. Shuni hisobiga klassika deb aytiladi. Shunaqa o'zini tekshirgan bolalarda 99% o'sha holat bo'lmaydi. Keyin battar voy men kasal ekanman deydi. Diplomadim deydi. Ertaga uylansam nima qilaman deydi. Voyda un bo'ldim, bu bo'ldim deb miyada kichkintay mamunda tugunni katta o'sha qo'rqadigan tugunga aylantirib beradi. Nechi yildan beri shunaqa bo'ldi? 28 yil bo'ldi, men uylanmayapman. Uylanmayman, Siz oğlum mardikor gapini eshitasizmi yoki ustaning gapini eshitasizmi? Har qanday qarsa bo'lsa ustidan so'raladi, to'g'rimi? Shu to'xtaga bo'lishadi, men buni qo'yganman. Birinchi bo'lib, ya'ni yaxshi aytib oling, men har doim gapirib kelaman. Bu urolog buni ko'radigan kasal emas bu. Urolog seksopatolog emas. I buni sizni ko'tingizdan qo'l tiqib, massajlar qilib, antibiotiklar berganimdan ham yoki turg'izib qo'yilgan dori berganimdan ham bu tuzalmaydi. Bu shunaqa qilib davolangan. Men aytaman, men gapni eshitib oling. Bundan tuzalmaydi o'g'lim. Men sizga hozir birinchi sirani aytib berdim. Bu miyadagi paydo bo'lgan tugunchi. Buni seksopatolog biladi. Qanaqa qilib sugestiya qilish kerakmi, gipnoz qilish kerakmi, qaysi omillarni ishga tushirib bundan qutulish kerakligini. U prostatani davolagan bilan yoki sizga tashqaridan gormonlar bergani bilan hech qachon yaxshi bo'lmaydi. O'zingiz mana noto'g'ri ko'chaga kirib qolgansiz. O'sha doktorlarni birinchi sizga aytgani, mana ushlab olgansiz.
نما دب اوزه فایده سیو دبک من یاردم برمسکن دبک من اوزه اشتما ارکی اکسپات ده اشتما گیرشم مسکن من دب اویلمی باقانه تاپیب اویدیلنه اوزه یه خرقل باقانه قلب اویلمی که لولد سیز گوخش گلنه خمک شنقه شنقه قلب برمت دوالانده چون پرسته ماساش کنگه که کورانده دو گیش خنقه اون ها من دوالندم دمک بیس پلیز نیه که هم بیش کنقه پاید برمسه کن دیگن نرسه کچکین دیتو که یه نکات تبوب تشیده که وی اگر دیگر دوالدن یوسلیگ دیده شوی پاید هفت یادشتن آوان چیزان بره چیز دیده یکی چیزان بره اشتن اولم من سیزگه خواهد شو نیتی بردم نمکل شو نیتی بردم ارولک سیزگه ترگزه دیگن داری برده شوی بی اگر گوشه گن قلدم سیز قبل کردیم لیچینی، وای من گفتم که لیچینی هم یاردن برمده من داشت کنه کنه ارسا پایده برمسه کن دب آدم اوزو دکتر گیم بار میخویده ایشان چم که تپلد دکتر گیم خوز شنو ازن دیگم شما میتوکید دره گیم از اکی زده اونم یه آدم را بزیر گرد کلاده اما من تو میری آدید آدم را شو کل گسپاد دره باشو ایچیم خودش این چیز دیگه بار درسانه ما سیزگی ایتم اگر من گپ میشتگم باسید خودش سیزی کچرمه لریزی گپ رو بردم خنق بو کچرمه گه بو اخوالگی کپ قگنیزم ایتی بردم برنچ کتا کتا ارولگ ابزانه کلی نمه دو بایلید ترمسه دیمه ارولگ که بارش کری دیمه ارولگ منو دوالید بو سیکسوال پرابلیم ارولگ که اومه علاقاسی ارولگ تریچی لیمگه پراستاتیت خمدان توپاده کوتکی قول تکم مساج کلاده فیزیوتراپی بالا باتر سومنام من دیده سیکسوالیتی اخش کلام من دیم بلب کوین اور کی کشیدن اگر دو اوسم تو بب قصه بیزد باش که قلب بیزنه پرستات بیزنه عموما ابتدش هم تروره دو آدم ده این یا کریلیگ بوده اوسه پلابای کنستیتوسانه اوسه یکی بگه ایشانچ آدم موزی جنسی اوسه کوچیکی بگه ایشانچ خسوله نه سید عموما ایشانچیو یبا سامی یامان لگیانه. سو دکتر لی مشتاق کیانه چون دکتر لگیان بگن ایشانش یوق اوزه دیمک متوزل میمان دیگه نرسه میه ایک رو بگم. شون یوگان هایی بکنه سون من تو میخواهم بلاشم بو خواتر لیدن بگن نرسه من سیز اویز کسالیز باشین گپر بیراز بو مثلا جده کب من آدم لگه مثلا ایتردم دیم من قرین برینچی دن یخ سوده چومل سیزم باقلم بو ایمپتنت بومیدم اندن بیمگن گم بلوانی یخ سو شام مزده سوده چومل دیم اوشندن من پرستاتیت باب کالدم هیچ قچان بومیدم اندن پراستاتیت بولیشون انفکسه کرش کری سیده ایمونی سیستمی پاس بولیش کری او تا رواش ده نده آلدان او تکر فورماسه که سرون کلی فورماسه شون اقل رواش ده نده با که اگن پراستاتیت دیگن نرسه ایمپتنس چکرمی ده وی هم بیمگن گب بوی کار گب بلاسمه نمه بگن خواتر بگن سیز سیز من مزده که چومدم وای پراستاتیت باب قالدم این ده ترماسه نمه بولد دیگن خیال که گم بوسه بولد ترمیده خودش شو بولد برپ پایم منو سبب آنه اینده خاطر من گپرگن گپ اوز تستقل بیرواسته سیدگی بگن من تارخیست کسالی تارخی جده اچی نرلیم عادی اویزگی بگن اوش ایشانچ یوگ لگیدن خواتر لگیدن شو خالت که چش بگنس دکترل سیزده دوالی منده پاکت شو میگیزدگی تگنچانه اوندن هم بدتر کاتر که برگن که سیزده آخری خالت دکترلگ بگن ایشانچ هم و کسالیز دن قتلیب کریش ممکن لیت ورده ایشان چه مکم میگم جوده اچی نرلی خالد شون چیل دن بر بکار کت کر لگم اولم ولی قوی بگن صورت بومیدگن نرسه تبیات دو زده یو و سرگه کورستان بولد اشتر کم آلدن درجه چکی یو بالانه آب کلیشده چکی بردیک یا ساتی بردیک چکنه چیدن آلت تغلب چکی هسته بیردیک اوزو ایرک سیمچ قلدر بیردیک بیم الان اویلن سیمچ یوگه گه دوام من بار آدم میکنه اغلم اونو اشلتوارش مامایم هست فقط چمچو سویسته قصاب سویسته دیده تیگنه تاپیب تغلب بیرش کریم اون ارتن میادی تگنچانه هم یک برش کریم بگن ایشان سزلینه خمس دور بارد بیکار گم
birinchi bo'lib bilib qo'ying, ishoning. Men ishonchingizni qaytarmoqchiman, doktorlarga bo'lgan ishonchi ham va o'zingizni tuzalib ketishingizga ham bo'lgan ishonchni qaytarmoqchiman. Inshaalloh tegi yetamiz, sababini tushuntirib beramiz. Lekin siz gapirayotgan hamma gap 90% bu funksional holat. Ya'ni hech qanaqa prostatit, marostatitni bunga aloqasi yo'q. Hech qanaqa. Давай, хорошо. Рахмат. Давай. Хоп.